Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Azizlar, Opa-Singillar serialida ikkinchi qiz obrazini gavdalantirgan Nargiza hozir qayerda? U nima uchun kino olamini tark etdi? Uning taqdiri qanday kechdi? Bugun sizlarga shu haqda ma'lumotlar taqdim etamiz. Nargiza Shametova, qizlik familiyasi Ro'ziboyeva, 1988-yil 19-may sanasida Toshkent viloyatining Chirchiq shahrida tug'ilgan. Yoshligidan san'atkorlikka bo'lgan qiziqish tufayli o'rta maktabni tamomlab, O'zbekiston davlat san'at va madaniyat oliygohining estrada aktyorligi bo'limiga o'qishga kirgan. Ushbu oliygohni u 2010-yilda bitirgan. Nargiza Shametova tomoshabinlarga asosan Opa-Singillar serialidagi Nasiba obrazi orqali tanilgan. Ushbu serialdan tashqari u bugungacha Miros yoxud Zuriyot 2 nomli serialda ham yana bir nechta filmlarda ham suratga tushgan. Nargiza Shametova aktrisalik bilan birga o'zini xonanda sifatida sinab ko'rgan. Uning qo'shiqchi sifatidagi taxallusi Narmin bo'lib, uni Kechmas nomli qo'shig'i ko'pchilikka yaxshi tanish. Nargiza Shametova 2016-yilda yosh rejissor Ulug'bek Shametovga turmushga chiqqan. Hozirda 33 yoshdagi Nargiza Shametova o'z faoliyatini O'zbekiston akademik rus drama teatrida davom ettirib kelmoqda. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va Yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.